O'rtoq yaxshimisan, sog'lig'ing yaxshimi, salomatliging, uychilar? Da, tinch bu yoqda qop ketdim jalab. Ano dalba yo'q, bilet. Amini yegan jalab Abdulla Qurbonov, suka. Bars etganmi jalab, olib chiqib ketib, piddaroz jalab. Pasportlarimni yo'qotdi de, gandon de, o'rtoq. Suka qop ketdim men bu yerda. Og'ziga sikkaman piddarozi bor, og'ziga sikib tashlayman sukan. Isqirtdi. Jalab. Shunaqa gap o'rtoq. Gapirsa uzun bir istoriya-ku. Ну, bilib oldim mana sut. Nima bo'ldi jalab? Piddaroz jalab. Suka. Naglo'ga qotib qolib jalab. Otib yorganday jalab, piddarozday. Oldi divonlar etdi jalab. Suka. Şey shu yerdaman, tarchat qilib yuraman o'g'ani jalab. Tinchmisizlar o'zlaring? Toshkent tinchmi, xonadonlar tinchmi? Shunaqa gap, o'rtoq. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Sohsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksi deb olib ketdilar. 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya beraman, ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. من شما را برای مینوکسیدیل مگام بیدم 3 ماه پیش برای ریشان دارو گرفته بودم و شما میتونین اماده همی جب گیرین اینترنتی صاف سودا توچکارو عبدالله قربانوف یخش کمه دیم نیکیم بارا مسکویده مگلی بس بکنم اتوارگم با یاکوارگم با بلمیم با سندن را اونگه Hozir mana yuribmiz piyoda. Toshkentda ishlab qolib ketyapti. Ishlab yurmayli, ota-onamiz xavotir olishyapti. Oilamiz xavotir olyapti. Shuning uchun sandan shunaqa spros bo'ladi. Просто armiya bo'lsa yig'. Atak sanor qiyna armiya ham kelmaydi. Bu Ruhunu, hüccetini yokotuş, olup negli otu varış, yırt varış. Dünya bu, kim mi kanak odam, ne işi bu? Peki ne yakışı odam işimiz? Kaçtı. Uzbekistan vatanım, ortağlı, kadırdağlı, kameli, alengeli salon. Hoş günü bor yendi, yaklaşamız, o nedeni. Üşüyme. Oyoq qo'lini sindiraman. Bo'ldi. Moskvaga, Moskvadan Toshkentga salom. Larmi? Toshkent sog'indi odam Toshkent. Mana Shuhrat akam, akam keldilar. Qurbonov, armiyang bo'lsa yig'. Yo'q bo'lsa ham bilak Toshkentdan ko'chib ket. Hatto qo'l oyog'ing sinadi, javob beraman. Assalomu alaykum. O'zavto Motors kompaniyasi Malibu, Turbo va Tracker avtomobillarga bayramona chegirmalar taqdim etadi. O'zavto Motors kompaniyasi avtomobil xarid qilish istagida bo'lgan hamyurtlarimizni turli aksiya va takliflar bilan xursand qilishda davom etadi. Endilikda Malibu, Turbo hamda Tracker Premier AT xarid qilish istagida bo'lgan xaridorlarda avtomobilni bayramona chegirma asosida xarid qilish imkoniyati mavjud. Mustaqillik bayrami arafasida tashkil qilingan aksiya doirasida ushbu modeldagi avtomobillar uchun 100% oldindan to'lov amalga oshirgan xaridor 20 million so'mgacha chegirmaga ega bo'ladi. Kompaniya tomonidan taqdim etilayotgan chegirmali narxlar quyidagicha: Malibu Turbo 2 302 million so'm o'rniga 282 million so'm, Malibu Turbo 1.5 270 million so'm o'rniga 250 million so'm. Tracker Premier IT 215 million so'm o'rniga 190 million so'm.
Chegirmalar 2019-yilning 21-avgustidan 10-sentyabrga qadar amal qiladi. Orziqib kutgan avtomobilingizni foydali taklif asosida xarid qilishga ulgurib qoling. Avtomobillar soni chegaralangan. O'zbekistonda 1-sentyabrdan boshlab nimalar o'zgaradi? Adliya vazirligining matbuot xizmati O'zbekiston qonunchiligida 2019-yil 1-sentyabrdan boshlab kutilayotgan o'zgarishlar to'g'risida ma'lumot berdi. Foydalanilmayotgan davlat mulki obyektlari xususiylashtiriladi. Foydalanilmayotgan davlat mulki obyektlarini, shu jumladan ta'lim muassasalari, akademik litsey va kasb-hunar kollejlari bundan mustasno. Sog'liqni saqlash va sport, madaniyat, xususan kinoteatrlar, klublar, konsert tomosha ko'rsatish muassasalari va kinolashtirish obyektlari, shuningdek, davlat tashkilotlarining bo'sh turgan yer uchastkalari doimiy foydalanish huquqi asosida sotiladi. Mashinasozlik, qishloq xo'jaligi texnikalaridan foydalanish va texnik servis yo'nalishlar bo'yicha xodimlar chet elda o'qitiladi. Xorijiy davlatlarda umumiy o'rta ta'lim olganlik to'g'risidagi hujjatlarni tan olish to'g'risidagi arizalar faqat davlat xizmatlari markazlari yoki O'zbekiston Respublikasining yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali qabul qilinadi. O'zini o'zi band qilgan fuqarolarga vaqtinchalik mehnat guvohnomalari beriladi hamda guvohnoma egalariga mehnat stajini hisobga olish va rag'batlantiruvchi imtiyozlardan foydalanish huquqi beriladi. Temurbeklar maktabi xodimlari va harbiy xizmatchilarning oylik maoshi oshadi. Toshkent shahrida joylashgan ko'chmas mulkka nisbatan notarial harakatlar asosida vujudga keladigan mulk huquqi va boshqa ashyoviy huquqlar haqidagi ma'lumotlar reyestrga faqat davlat notarial idorasi orqali taqdim etilgan talabnomaga asosan kiritiladi va bir vaqtning o'zida reyestrdan ko'chirma beriladi. Davlat ta'lim muassasalari hamda nodavlat ta'lim tashkilotlarini attestatsiyadan va davlat akkreditatsiyasidan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom kuchga kiradi. Ixtisoslashtirilgan o'quv tarbiya muassasalarining rahbar va pedagog xodimlari, shu jumladan tarbiyachilar va tarbiyachi yordamchilarga bazaviy tarif stavkasining 75% miqdorida har oylik ustama haqqi to'lanadi. Ish haqqining eng kam miqdori o'rniga yangi tushunchalar qo'llaniladi. Ish haqqining eng kam miqdori o'rniga 577 000 so'm miqdorida mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori, 223 000 so'm miqdorida bazaviy hisoblash miqdori, 223 000 so'm miqdorida pensiya hisoblashning bazaviy miqdori joriy etiladi. O'zbekiston Respublikasida erkaklar va ayollar uchun nikoh yoshi bir xilda 18 yosh yetib belgilanadi. Tovar belgisini ro'yxatdan o'tkazish uchun taqdim etiladigan talabnomalar faqat elektron shaklda davlat xizmatlari markazlari yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali topshiriladi. Yangi O'zbekiston tarixi telekanali o'z faoliyatini boshlaydi. Davlat ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari xodimlarining maoshi oshiriladi.